Xitoy Sharq Turkistonning poytaxti Urumchida halol yemakliklarni cheklash harakati olib bormoqda. Doiralar bu harakatning islomning kishilik turmushiga singib kirishi va asabiylikning kuchayib ketishiga yordam berishining oldini olish uchun yo'lga qo'yganligini aytdi. 8 oktyabr dushanba kuni Urumchi shaharlik taftish mahkamasida halol tushunchasining kengayib ketishiga qat'iy qarshi turish nomida yig'in ochilgan. Yig'inda barliq amaldorlar va kadrlar qasam bergan. Xitoy kommunistlari Sharq Turkistondagi assimilyatsiya siyosatini davomlashtirmoqda. Ota-onasi yillardan beri Xitoyning inson qalbidan chiqqan jazo lagerida xo'rlanayotgan Muhammadning ahvoli yurakni azdi. Xitoy kommunistlari amdili tili chiqqan bolalarga ming yuvish harakati olib bormoqda. Uyg'ur farzandi Muhammaddan vataning qayerda deb so'ralganda Jungo deb javob berdi. Vataningni so'yamsan deb so'raganda vatanimni so'yaman deb javob berdi. 你今年几岁了？5岁。你有几个好朋友2个好朋友。中国的国旗是什么？不是黄旗。你在哪个幼儿园？ Malayziyada Xitoyga qaytirish andisida tutib turilayotgan 11 nafar Uyg'ur Turkiyadagi Sharq Turkiston tashkilotlarining tirishchanligi natijasida sog'-salomat Turkiyaga yetib keldi. Xitoy buningdan burun Tayland turmasidan qochib chiqqandan keyin Malayziyada tutilib qolgan bu Uyg'urlarni qaytirib berishni talab qilgan edi. Amerika Federatsiya tekshirish idorasining boshlig'i Christopher Wray Xitoy nurg'un taraflardan duch kelayotgan eng keng doiralik, eng uzunga so'zilgan istixborot tahdidimizdir dedi. U Amerika ara saylimining yaqinlab kelishiga ergishib, sirtdan keladigan xavflarga qarshi tayyorliklarni qilayotganligini bildirdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin Erkin Mushlish To'rining chempionlik talashi musobaqasida irlandiyalik raqibini yengib, chempionlikka erishgan Habib Nurmagomedov bilan ko'rishdi. Kremlin sarayida e'lon qilingan bayonotda aytilishicha, Ulyana universitetida elib berilgan uchrashda Putin uning g'alabasini tabrikladi. Uning shaxsiy salohiyatida musobaqa qatnashgan bo'lsa-mu, lekin uning Rossiya fuqarosi ekanligini tilga olgan Putin o'z fuqarolarining qanday ifoda ko'rsatganligining muhim ekanligini bildirdi.